aldı. Kechki assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Xayrli kech hamma-hammaga azizlarim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimi Sardorga? Zo'r salom. Az Tojikiston. Assalomu alaykum Tojikiston. Bormiz Sardorbek, bu uylanib ko'rinmay ketdingiz. Bormiz, bormiz. Charchamayapsizmi? Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Asadbek. Kajon qalays? Salomatmisiz? Yangi yer shahrida juda chiroyli konsert bo'ldi. Da. Zo'r bo'ldi, zo'r bo'ldi. Ko'zoynagingizni oling iltimos. Ko'zingizga. Ha, bo'ldi. Mana mana. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Samarqand. Assalomu alaykum. Sardorga kakrasmi? Samarqanddamiz. Versalda. Assalomu alaykum. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Assalomu alaykum. Tojikiston. Assalomu alaykum. Samarqanddaman. Bu to'yxonani biladiganlar bor. O'sha yerda. Jamshidjon. Ko'rinmayapti. Shunaqa. Shunaqa gaplar. Sizlar kimda nima gap? Sog'-salomatmisizlar? Charchamayapsizlar? Yangi yer yoqdimiz, zo'r-zo'r maza qildik. Zo'r konsert bo'ldi yangi yerda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'r akajon, o'zingiz yaxshimi? Demo tashladim. Demo tashaldimi? Ha, ha, tashashdi. Naqa? Asadbek. Tashashdi. Xudo xolasa chiroyli bo'lib turibdi endi. Bir yo'la endi svetlinadan keyin yana bir eshitamiz. Termizga ham keling. Qoraqalpog'iston. Assalomu alaykum Qoraqalpoq. Aziz muxlislarimiz, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Xayrli kech. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Rahmat, rahmat. Assalom Sardorbek, charchamasdan xalqni xizmatlar bilan yangiliklar qachon xudo xolis. Azizlar, endi yangilik klip bo'ladi. Klip bilan birdaniga qo'shiq. Xudo xolis, oz qoldi. Assalomu alaykum Sardorbek, yangi klip qachon tayyor bo'ladi? Mana shu kelyotgan sentyabr oyida azizlar. Xudo xolisa, akajon aloqadamiz bo'ldi. Asadbek, sog' bo'ling akajon. Rahmat. To'y safarlar charchatib qo'ymayaptimi? Yo'q, yaxshi. Yaxshi, Xudoga shukur. Mazza-ku. Mini konsert dedi. To'y ham mini konsert deyapti. Xumor opam yaxshimi? Abu Dabiga keling, bir o'tiramiz. Xudo xolisa, qachon Jizzaxga kelasiz? Inshaalloh boramiz albatta. Navoiy, assalomu alaykum Navoiyga. Jamshid. Kim bilan gaplashayotdingiz? Ha? Kim bilan gaplashayotdingiz? Ey, Jamshidjon. Kompaniya bilan gaplashgan. Qachon endi yangi klip chiqadi? Sentyabr oyida, azizlar, sentyabr kelayotgan sentyabr oyida chiqadi. Men o'zingizga shogird qilib olayman. Xo'p, shogird olish masalasi endi qiyin masala, buni juda ko'p gapirganmiz. Qalaysizlar endi? Iye, Sarvarjon, qalaysiz? Maylida to'ylarga yetkizsin ilohim ilohim. 6 yoshli qizim sizni qo'shiqlaringiz juda ham yaxshi ko'radi. O'zingizni ham rahmat. Sardor aka, Navoiyga ham keldingiz. Navoiyga yo'q. Navoiyga kelasizmi ekan? Xudo xolisa boramiz albatta inshaalloh. Sardorbek, xudo xolisa 2-chi oktyabr Farg'onada ko'rishamizmi? Yasminaxon tug'ilgan kuni. Inshaalloh, xudo xolisa harakat qilamiz. Qayerdasiz? Paxtachidan salom. Paxta chiqibdi. Jamshid? Andijon. Siz kecha yangi yerga keluvdingiz, borgandik konsert dasturi bilan. Konsert qachon berasiz? Xalqlar do'stligidan voz qoldi azizlar. Xudo xolisa. Mash klipimizni ta'rif berib yuboraylik birinchi. Assalomu alaykum, va alaykum assalom, va alaykum assalom.
Assalomu alaykum. Aka qayerdasizlar? Tillo, Samarqanddamiz ukajon, Samarqandda. Qizim Sarafroz sizni rosa yaxshi ko'radi. Salom yollasangiz xursand bo'lardim. Salomat bo'linglar. Qo'rg'on tepaga ham kelasizmi? Xudo xolasi. Qo'rg'onga boramizmi jami? Qo'rg'onga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ovozingizga ko'z tegmasin. Rahmat Nasibaga. Salom devoring aka. Salom, salom Nasiba. Farg'ona Toshkent yuramiz ikkita odam ekan. Klipni intizorlik bilan kutamiz, xudo xolasa. Ijodingizga omad, ulkan zafarlarni sizni yaxshi ko'ramiz. Rahmat. Salom Xorazm. Xorazm elini navolar zo'r. Shirali shivasi avolar zo'r. Soylara gelseniz kuvanım gülü bey. Salamu aleyküm, yakışmış aşağı değil mi? Hürizim en cazıge ama çizge. Mezzeye her günü seferdesiz. O çizge önce mezzemez. Yol azabı, gur azabı dedi. Şimdi unçaliyim az ki öyle ki. Elbette o çizge her şey yolda kıyınlı ki. Vladivostokdan salom, ashaddiy muxlisingiz umidda bu yerda rus dugonalarimni ham sizga muxlis qilib qo'yganman. Nastya o'rtog'im faqat naqaqim bor qo'shig'ingizni eshitib tarjima ham qilib olibdi bir kun. Rahmat, salomat bo'linglar, rahmat. Boyligi shukr, rahmat. Gulistonga qachon kelasiz? Xudo xolasi Guliston. Yaqinda bordingiz Gulistonga. Assalomu alaykum Sardor aka, ijodingizga omad. Yangi qo'shiqni juda kutyapmiz, xudo xolasi. Sardor aka, Sardor ijoziga omad, rahmat. Men mandat kutayotgan abituriyentlarga salom ayting. Salomat bo'linglar. Kim o'qishga topshirgan bo'lsa, oq yo'l safarlar bexatar bo'lsin. Sog'-salomat o'qishlarga kirib olinglar. Men siz ashat, gap yo'q. Jashcha, siz ham bormi? Ha, yaxshi. Oq yo'l aka, siz kirdingiz o'sha. Siz kirdiniz şu ya. Vay, şaşlanıyor, aşk kuramam, mecburum. Yangi hoşluk izi etti, vereyim.